Вот, mana. Tog'ni cho'qqisidamiz. Hech qanday nima deydi bir. Ancha qarshiliklarga duch keldik. Buyoqdan o'tdi. Allohim tog'larni ko'zi o'ng ekan. Chegacha yetib keldik mana. Mana. Ha, qayerga arzlab yetib kelyapsiz? Hozir juda balandlikdamiz. Jarlik pasimiz. Mana. Mana tog'lar, buyoqlar. Hozir hamma joy yomg'irda. Endi eng balandtamiz, bu yerda ham yomg'ir yog'yapti mana. Maqsadimiz mana shu qorli cho'qqilarni zabt etish. To'xta, aytolak senga.